Mamlakatimizda qishloq xo'jaligi asosiy sohalardan biri hisoblanadi. Birgina Sirdaryo viloyatida mazkur tarmoqda aholining qariyb 40% mehnat qilishadi. Shu bilan birga daromad topishadi. Biroq hali ishga solinmagan imkoniyatlar anchagina. Viloyat hokimi boshchiligida Sayxunobod tumanida tashkil etilgan ko'rgazmali seminarda mazkur jihatlar tanqidiy tahliliy ruhda ko'rib chiqildi. Hududdagi mavjud bog'lardan samarali foydalanilmayapti. Eksport ko'rsatkichlari ham ancha past. Tomchilatib sug'orish tizimi bor yo'g'i 5%ga yaqin bog'larda tashkil etilgan. Sirdaryo viloyatida jami 7000 gektar bog'zorlar hamda 1700 gektar uzumzorlar mavjud. Bugungi seminardan ko'zlangan maqsad har bir bog' hamda tokzor maydonlarimizni qatorlardan samarali foydalanish. Har birta bog' doirasida ekiladigan 90 bosta ekinlarni o'z vaqtida ekilishi, buning uchun talab etiladigan mablag'lar agentlik tomonidan yetkazib berilishi to'liq batafsil tushuntirib o'tildi. Bog' oralariga hamda aholi tomorqalariga 90 bosta ekin ekish uchun 13 milliard so'm mablag' ajratilishi belgilangan. Viloyat mas'ullari bu ishlarni kechiktirmasdan o'z vaqtida bajarilishi bo'yicha mutasaddilarga topshiriq berdi. Joriy yilning 23-oktyabr kuni muhtaram boshimiz boshchiligida o'tkazgan video selektor yig'ilishida ham asosan mana shu 90 bosta ekinlarni ekish viloyatimizda surkamiz bo'yicha bir qarish yerdan bo'sh qolmasligi, undan samarali foydalanish, hosil olishimizni 3 martagacha chiqarish bo'yicha topshiriq berildi. Shu topshiriqdan kelib mana bugungi ko'rgazmali seminarimiz tanqidiy ruhda o'tildi. Tok oralar, bog' oralariga ekish bo'yicha ogohlantirish fermerlar kengashi tomonidan ogohlantirish xatlari berib borilmoqda. Ko'rgazmali seminarda Parkent tajribasi asosida har bir hududga uzum ekish kerakligi ta'kidlandi. Buning uchun viloyatga kelgan parkentlik mutaxassislar o'zlarining tajribalari bilan o'rtoqlashdi. Hozir Sirdaryo viloyatining o'zida 4 ta rayonning fermerlari bilan shartnomalarimiz bor. Mana birinchi Sayxunoboddan boshladik. Ko'chatlar Parkentdan sifatli ko'chatlar olib kelib, tajribamizni o'rgatyapdik bu yerdagi fermerlarga ham. Hozir Sirdaryoda asosan ekilayotgani toyif navi ekilyapti. Kishmish azroq miqdorda rizomat ota navi ekilyapti. Keyin pension firmasi endi o'zi qaytishlash uchun sanoat bo'lib uzum navlarini ekdik o'tga. Shuningdek, tadbir yakunida bu kabi seminarlarni grafik asosida tumanlar kesimida o'tkazishga kelishib olindi.